Assalomu alaykum. Alaykum. Mana yana bitta Matiz so'raganlarga Matiz topib qo'ydi. Yili necha aka buni? Yo'q. Yo'q, yili yo'q emas, boshqa yoqqa javob beryapti. Hozir 1 minut. Yana necha deysiz aka buni? 2008. 2008 ekan. Aha. Yurgani qancha aka? 285 ming. 285 ming yurgan ekan. Kraskalari? Kraskasi, kapot, qanot, tomida пятно si bor. Qolgan yoq toza. Qolgan joyi toza. Motorlari yog' rasxod qilmaydi. Zo'r. Motor- Motorlar ham yaxshi. Propan. Ha, propanlar qo'yib Propan bergan. Tabletka. Dokumentlarda muammo Yo'q. yo'q, a? Gen desangiz gen. Nomiga esa nomiga. Shaharga gen bermaymiz, o'zimiz tarafga gen beraveramiz. Narxini qancha deyapsiz aka buni? Taqalganimi? Ha, Taqalgani 23 taga beramiz. 23 taga berasiz. Taqalgan. Baqa yurilmaydi. Yo'q. Telefon 23 ta raqamingizni bo'lsa ayting. bo'ladi. 93lik 93lik 142 142 93 30. 93 30. Bemalol shu telefon raqamlariga aloqaga chiqing. Bemalol 24.